Yo, barcha salom sizlarni sinoklar. Men bilasizlar, kompyuterman, telefonda o'ynayman. Bugungi videoda Minecraft, lekin ovqat yesak har xil effekt beradi. Tayyor bo'lsa, biz boshladik. Videoga like bosib unutmanglar. Shaderga baho beringlar. O'ndan necha qo'yasiz shaderga? Shader yoqdimi yo almashtiraymi? Ular kommentga yozib qoldirasizlar. Esa boshladim. Daraxt chopib olamiz. Daraxt chopib olamiz. Kaç video like bosib, podpiska bo'lib qo'yinglar. Biz endi 50 ta bo'lishimiz kerak tezroq. Keyin kommentga challenge bo'lsa yozib qoldi, challengeni ham bajaraman. Ikki qo'yamiz. Daraxt maydonda ne bu versiyani qo'yib narsani yasa olamiz. Peki. Biraz geçer. Aytgacha mevalardan effekt bermas ekan. Masalan, olma shunaqa olmaga o'xshash mevalardan effekt bermaydi. Masalan, sabzini ham sinab ko'rib, sabzida bermadi effekt. Endi birinchi sinab ko'rgan yo'limizda qaysi hayvon chiqsa, birinchi bo'lib shuni sinab ko'ramiz. Kelganini tashlaveramiz. Yo'limizga chiqqan birinchi hayvonni sinaymiz. U esa bo'ladi. Ya'ni bizda qilishi bizda birinchi hayvon tovuq bo'ladi obunachilar. Tovuq bu yoqqa kel. Hop, bu yoqqa kel. Bo'ldi, endi buni yeyishimizdan oldin sizlar videoga like bosib obuna qo'ysanglar, keyin men 3 sekund vaqt obuna bo'linglar, keyin yeyman. 1 2 3. Obuna bo'ldinglarmi? Unda rahmat. Endi yeymiz. Ikkinchi biz qornimiz to'q, yo'q, qornimiz och bo'lsa yeymiz ikkinchi. Biz qornimiz cho'chqa uchun yeymiz. Endi yeyishi aynan uchun qanaqa effekt berishini bilamiz. Biz effekt hamma go'shtlarni sinashimiz kerak. Endi ikkita mobni go'shti bor. Endi qornimiz ochishini kutishimiz kerak. Qornimiz ochishi nima bo'ladi? Nima bo'ladi tushunmadim. Qornimiz ochish uchun biz jonimiz ketishi kerak ekan, konga tushamiz. Mana. Hoppa qilib. Biraz biz endi sayohat qilamiz. Yo'q, mana konmasmi? Enderman bor ekan, Endermandan ehtiyot qilish kerak. Zombi hech bormas bizga. Biz jonimiz ketdi, hozir qonimiz ochsa kerak. Avvalchira jonimiz ketdi, hozir jonimiz to'lishib ketamiz, to'lmasa qonimiz ochadi. Qonimiz ochsa narsamiz chickenni go'shti bo'ladi. Ya'ni tovuqni go'shti. Kamina to'la olamiz. Yo'q, skelet yaxshi paydo bo'ldi. Jonim olib turadi. O'lib olmasa kerak bu mumkin. Jonli hayvonlarni birinchi narsa chiqaramiz. Kayfik. Yo'qmi, o'lib qoldim. Ana, tovuqniki bermadi. Ko'shgan ikkinchi yo'l bo'ldimi? Qani. Endi qoch. Dirmi? Qoch. Endi men bilan kurash vaqtida o'lib qoldim. Ikkinchi raund. Kelamisan, o'lding. Ender marvarid bor endi bizda. To'g'ri, ender marvarid bor. Xuddi daraxt ustiga va bizga qanaqadir sekin sindirish effekti, hatto sekin sindiramiz biz. Zombinikini demak yemaymiz. Cho'chqaniki bu ko'ynimi aynan ko'ynim aynayapti. Cho'chqaniki haromligini bilgandim. Qanaqa effektlar berib tashladi. Boshim aylanib ketyapti obunachilar. Voy, qanaqa effekt berib tashladi. Boshim aylanyapti buni effektidan. Ya temir, boshim, va bo'ldi. Endi biz cho'chqanikini ham yeymiz. U effektlarni ko'rib oldinglar. Anchacha sizlar bitta esdan chiqibdi. Pishgan go'shtga boshqacha effekt va pishmaganda boshqacha effekt beradi. O'z qonimiz och, tashqari chiqib o'g'it topib boshqa hayvonlarni sinab ko'ramiz. Bizning maqsadimiz bu videoda shunchaki o'g'itlarni sinab ko'rish, qanaqa effekt berishini. Endi video 6 minutlik bo'ldi. Bu juda ham kam. Tepaga chiqishimiz uchun blok kerak. Let's go tepaga. Sizlar videoga hali like bosmadinglarmi? Like bosib qo'yinglar. Tepaga. Qancha joy tushib ketganman? Chiqdimmi? Va nihoyat chiqib oldim. Mana bu nima bo'ladi? Biz pishgan go'shtlarni yeymiz. Pishishini kutib o'tiribmiz. Pishgan go'sht qonni tez to'ydiradi. Nima balo bu qo'limdagi? Mana qo'yma, molmi chiqsa edi, ularning effektini sinab ko'rardi desam, qo'ynikini sinaganda va shunaqaki. Mana qo'yning go'shti va mana qo'ynikini sinab ko'rishimiz lozim. Sizlar videoga like bosib, 1 2 3 buni yeymiz. Va bizga qanaqa effekt berdi? Effekt ko'rinmas ekan. Bo'ldimi? Ya, effekt bermadi. Effekt bermadi. Itmi? Yo, itmi to'g'ri. Nima bo'lyapti? Telefon. Acha. Telefon qatyaptimi? Qiz yetdi shekilli telefonim. Telefon qiynalib ketdi. Mayli. Bu videoni tugatganimizda telefon qo'yib qo'yaman. Qizib qatib ketdi shekilli. Qiz yemasini qatyapti. Hech ko'rinishdi, lekin hech ko'rinda yuryapmiz. Skeletligimizdan skelet go'shti bo'lmaydi. Akajon. Men zombi go'shtini yedim. Zombilar bir payt odam, ya'ni demak men odam go'shtini yedim. What the fuck? Yo, creeper. Yo. O'rimchani ko'zini sinab давай. Chunki oddiy omad qo'shmasdan o'rimchani sinab ko'rsanglar, u anaqa beradi. Ya'ni zaharlovchi effekt beradi. Ya'ni bu mod qo'shib, ana endi qanaqa effekt berarki? Zaharlar edi. Endi esa bu yo'q, hatto jonni ham olarkan. Hatto zaharlaydigan ham. Kechqurun o'sha yerni ko'raylik. Dahshat o'sha kechqurun. Yonma-yoncha o'ldim. O'ldim. Meni bu moblar meni yashashga qo'yishmayapti. Snokro vafot etdi. Xullas, video tugadi demayman. Sizlar hamma uslublar qanaqa qobiliyat egaligini ko'rmoqchisizlar. Sizlar ko'rsatib chiqaman. Kreativ yo'q. Да, конечно, kreativ yo'q ko'rsatib chiqaman hozir. Настройка bo'limiga kiramiz. Настройкаdan kreativga o'tamiz. Ancha versiyamiz so'raydiganlar bo'lsa, versiyam 1.21, hozir 1.21 100. 1.21 120 versiyada o'ynayapman. Bravo, versiya normalniy, ammo o'rtacha. Eng oxirgi versiya shu. Bundan hali yangi versiya chiqqani yo'q. Ana endi aytadilar, men ovqat olishga kirdim ikkinchi. Bu yerdan baliqni sinab ko'raman. Pishgan baliqni. Qo'y pishganini sinab ko'ramiz va mol go'shti, to'g'ri go'shti pishgan, ko'chqa go'shti pishganini sinab ko'ramiz. Bu yerdan ham mana bular bor. Bu yerda kartoshkani, keyin tarvuzni, mana bu va mana buni. Shuncha ovqatni qidirishim kerak. Mana masalasi bu bizga effekt bermadi, rost bo'lgin. Unda mana bundan boshlasak, bu ham effekt bermadi. Mevalar bermaydi, nima bu ham bermadi kerak. Yo'q, bu night vision berar ekan. Faqat 17 minutga bo'lsa ham night vision. Buni sizga kartoshka nima beradi? Go'shi effekt nima bermayapti? Mana effektlar tugavolsinchi. Ana bu tugavolsa. Va tugadi effekt. Yo'qmi? Bu meni zaharlagan qonim oshirar ekan. Uni yeb kelaman. Bu suvda nafas olish effekti. Mana buchi. Hali hammasini ko'rsatishga harakat qildim va ko'rsatib ham chiqdim. Ko'rsatmagan mevim qo'yan bo'lsa, like, kommentariya yozib qo'ying. Mana bu ovqatni ko'rsatmaydi deb. Ko'rsatmagan ovqatlarim ko'p bo'lsa, ikkinchi qismda ko'rsataman. Yo'q, hammaga xayr. Video tugadi, like, podpiska bo'lib, komment yozib qolish esdan chiqmasin. Sizlar bilan men o'sha sinab kirib bo'ldim. Hammaga xayr. Endirmang, xayrlash bo'l. Nega Lilo qayerga ketdi mayli. Hammaga xayr. Bitta.